Siz bilan birga kimdir bugun xursand qilamiz. Vodiy Pitakka kelganmiz. Kimga hadyalarimiz nasib qiladi bilmayman-u, lekin aniq bilaman, kimdir bugun rosa xursand bo'ladi. Kimgadir yaxshilik qilgani chiqdi-da, aka bugun Vodiy Pitakka keldi matilabda, de chexoliga, moyiga misol uchun yoki kalotkasiga, shunaqa narsalarni, poliklarni qarab qo'yib bermoqchimiz aka. Hadya qilmoqchimiz от души. Qiynalgan odamni bilsangiz ayting, radardan qancha qarzingiz bor? 4 milliondan oshib. Voy. Hozir bitta mashina ko'raman. Ko'ring, ko'ring. Yo'q. Mana, mana, mana. Emas bu. Aka bitta ko'raman. 13 yili. 13 mi? Ha, 1 million yurib, yana 34 ming yurdim. 1 milliondan oshdimi? Mashinani nima qilib yubordingiz? Dodamning mashinalarini ana shu yerda cho'tki qilib, chiroyli qilib, o't-bo'tlarga qarab bersam, sizlar rozi bo'lasizlarmi aka? Endi hammanglarni mashinanglarni ko'rdik-da, to'g'risi. Bitta soyaroqga olib bering. Mani ham otamlar shofyor bo'lganlar-da o'zi. O'zi bu ishimni qilishdan maqsad nima desangiz, endi bizani ham mana shu kran orqasidan katta qilganlar-da. Joyi bo'lardi. Bizani bizaga pul orttirib, mashinalarga pul orttira olmasdik edilar-da. Mana sizni ham ko'ramiz, mashinangiz ozgina qiyinroq ahvolda-da. 400 ming, 500 mingga bir kun vaqtingiz ketadi, to'g'rimi? 2 kun. Moyliga ancha bo'pti almashtirganingizga. Ancha bo'ldi. Dodam mashinangiz bitta, endi bitta ko'rib o'zingiz baho berasiz. Kam bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Eng asosiysi dodam, sizlar yo'lda yurasizlar. Rove moyidan quyganmiz, немецкий haqiqiy Germaniyani moyi. Xudo xolisa maza qilib yurasiz.